بسم الله الرحمن الرحيم. أعرف ألف بوسني برينش حرف بول مش ألف يوكي حمزة ديلك يوكي ألف بول مش أشبو حرف حقا ديجي حقسان أيت أوتامس و بوشان قش لرغي هم أوزغن معلومات بيرامس أعرف حرف لارن أورغي محش بول جال لرغي قصة حرف ألف. ألف حرف حقا دي قصة مانا بونا ألف حرف ديلد يوكي حمزة ألف ديلك بونا تيباستان بر چزغ جان قويسام آ ديب أقيمس أني إندي pastiga qo'ysam ana shu chiziqchani bunda i deb o'qiymiz. Ana endi tepasiga 9 ga o'xshagan belgini qo'ysam buni u deb o'qiymiz. Demak, tepada chiziqcha kelsa a, pastda chiziqcha kelsa i, tepada 9 ga o'xshagan belgi kelsa buni u deb o'qiymiz. Xo'p, hikoyani o'qiyman. Zahaba Ahmadu va Ibrohimu ila hadiqatil hayvonati. Ahmad va Ibrohim hayvonot bog'iga borishdi. Zahaba borishdi, bordi degani. Mana bu yerda mana alif keldi, tepasida chiziqcha. Nima deb o'qir edik? A deb o'qiymiz. Mana bu yerda ham alif keldi, tagida chiziqcha keldi, buni i deb o'qiymiz. Mana bu yerda ham xuddi shunaqa. Pastda chiziqcha keldi, i deb o'qidik. Ila degani ga degani. Hadiqatil hayvonot bu hayvonot bog'i degani. Shahadal asada wal arnaba والافاعيه الطويله shunda ular ko'rishdi nimani al asada sherni wal arnaba va quyonni va afaiya tawilata uzun ilonlarni afai ilonlar degani birligi afa bo'ladi at tawilata bu uzun degani jalasa ahmadu va ibrohimu ala maq'adin tawilin ahmad va ibrohim uzun o'rindiq ustiga o'tirishdi. Jalasa o'tirishdi, o'tirdi. Maq'adin o'rindiq, tawilin uzun. Ala ustida degani. Mana bu yerda hammani alifni tepasiga chiziqcha keldi. Buni a deb o'qidim. Ibrohimu mana bu yerda ham alifni tagiga mana turibdi, chiziqcha keldi. Buni i deb o'qidim. Va akala ijason lazizan. Va u ikkisi shirin nokni yeyishdi. Akala yeyishdi, yedi degani. Ijason bu nok lazizan shirin degan. Mana bu yerda ham mana alifni tagiga chiziqcha keldi, i deb o'qidim. Summa ada ila al-manzili farihayni. Summa so'ng ular manzillariga xursand bo'lgan holda qaytib ketishdi. Ada qaytib ketishdi degani ilaga al-manzil. Manzil degani manzilga farihayni xursand bo'lgan hollarida. Mana bu yerda ham alifni tagiga chiziqcha keldi, i deb o'qidim. خب وكانت امهما تنتظر في البيت وخالنكي ularning onalari uy ichida ya'ni uyda kutib o'tirar edi. Mana bu yerda mana alifni tepasiga 9 ga o'xshagan belgi keldi, buni u deb o'qidim. Ummun degani ona degani, kanat bo'ldi edi degan ma'no beriladi. Tantaziru kutib o'tirar edi. Kutib o'tiryapti degan ma'no bo'ladi. Kanat bo'lgandan keyin edi degan ma'no beriladi. Fi da ichida al-bayt, ya'ni baytun bu uy degani. Tushunarli, tepasida mana bunday chiziqcha kelsa alifni tepasiga a deb o'qiymiz, pastiga chiziqcha kelsa i deb o'qiymiz, mana bunday 9 ga o'xshagan belgi kelsa buni u deb o'qiymiz.